Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Abort yoki bola oldirish bu organizm faoliyatiga yetkaziladigan jiddiy jarohatdir. Bola oldirish ortidan ayolda ba'zida hayotga xavf tug'diradigan asoratlar yuzaga chiqadi. Quyida abort tufayli yuzaga kelishi mumkin bo'lgan asoratlarni keltirib o'taman. Bola oldirishdan so'ng ayolda hayz sikli buziladi. Bola oldirilgandan so'ng ba'zi ayollarda tug'ish faoliyati 3 yoki 6 oyda, ba'zilarda bir necha yildan so'ng tiklanadi. Kam hollarda odatda sifatsiz qilingan abort tufayli ayol umuman tug'a olmaydigan bo'ladi. Deyarli har 5-chi ayolda bola oldirishdan so'ng ginekologik kasalliklar rivojlanadi. Abort ayolning endokrin tizimini ishdan chiqaradi. Ba'zi ko'ngli bo'sh ayollarda bola oldirishdan keyin psixologik muammolar yuzaga chiqadi. Xuddi jarrohlik operatsiyasi singari abortdan keyin ham organizmda jiddiy tibbiy fiziologik asorat rivojlanishi mumkin bo'ladi. Bola oldirilgandan so'ng bachadon bo'yni yo'llari yallig'lanishi va chandiqlanishi keskinlashadi. Bolani oldirish ortidan qon ketish jiddiy xavf solishi mumkin bo'ladi. Bachadon faoliyati buziladi. Bolani qayta qayta oldirish natijasida keyingi homiladorliklarda bachadondan tashqari homiladorlik rivojlanishi xavfi yuqori bo'ladi. Abort tufayli organizmda infeksiya rivojlanishi xavfi keskin ortadi. O'ta jiddiy asoratlarga keyingi homiladorliklarda bachadon yoki bachadon bo'yni yorilishi namoyon bo'ladi. Qayta qayta qilingan abortdan so'ng yuzaga kelgan homiladorlik muammoli kechadi va tug'ish jarayoni qiyinlashadi.